Barcha o'zbek fuqarolari diqqatiga. Kunning eng tezkor hamda dolzarb yangiliklari bilan Dunyo.uz yana e'tiboringiz markazida. Hurmatli tomoshabin, agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, video ostida bir dona like hamda podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni yodingizdan chiqarmang. O'zbekistonda ham mart oyining qolgan qismi odatdagidan issiqroq o'tishi kutilyapti. Keyingi haftada harorat ko'tarilishi mumkin va shimoliy hududlarda 30 gradus atrofidagi issiqlik kuzatilishi ehtimoli borligi prognoz qilindi. Yevropada Osiyoga tomon juda katta minglab kilometr kvadrat maydon qizib ketgan. Hindistonda allaqachon martning boshi bo'lishiga qaramay harorat maksimallari 43 darajadan oshib ketdi. Bu Janubiy Osiyo uchun eng erta issiq ketishi mumkin deganidir. Videosida bir dona like tugmasini bosib, ob-havoni oldindan bilishni istaydigan tanishingizga yetkazib qo'ying. Biz sizga har kunlik ob-havo ma'lumotlarini birinchilardan bo'lib yetkazib beramiz.